Assalomu alaykum, barchaga xayrli kun, aziz kuzatuvchilarimiz. Biz Qo'qon sifat tekstili Namangan filiali sifatida faoliyat yuritamiz. Hozir bizga kelgan yangi tovarlar va qo'limizda bor bo'lgan tovarlar bilan sizlarni tanishtirmoqchiman. Kimga qaysidir tovardan kerak bo'lsa, Qo'qon sifat tekstil narxida bemalol kelib xarid qilishinglar mumkin. Ustiga hech qanaqa qo'yilmagan. Xuddi sifat tekstilda qanaqa narx bo'lsa, bizda ham xuddi shu narxda olib ketishinglar mumkin. Xo'p, bizda hozir 35 minglik shu постель larimizdan bor. Bu простыня va ikkita наволочка si. Mana shu 3 ta расцветка dan bor hozir filialimizda. Buni yo'riqlarga, umra keldi, shunga o'xshash tadbirlarga ham buni ko'tarib ketganda juda ham chiroyli sovg'a sifatida olib ketilsa bo'ladi. Shunga moslab qulay narxlarda chiqarilgan. Mana o'zini etiketkalari shunaqa salofanda va bu коробка ga o'ralgan shu упаковка da bo'ladi. Kimga nechtadir kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilsanglar, yetkazib berishimiz mumkin yoki kelib ko'rib tanlab olib ketsanglar ham bo'ladi. Bundan tashqari chaqaloqlar uchun mana yo'qlovlarga bu pushti rangidan va o'g'il qizga ketadigan mana shu rangidan ham bor. Buni ichida qaranglar, hattoki pamperslargacha bor ekan. Narxi esa atigi 17 ming so'm. Juda ham chiroyli. Mana перчатка lari, tepa past ishtonchasi va бодик chasi ham bor. 17 mingga juda ham zo'r narx. Xo'p, mana bu 35 minglik постель larimizdan bor bizda va 65 mingdan materiali bambuk bo'lgan простыня, пододеяльник va наволочка komplekt 65 mingdan shunaqa коробка larda, qizlar. Kimga nechtadir kerak bo'lsa, bemalol заказ qilishinglar mumkin. Shunaqa kapronlarimizdan bor 10 mingdan. Havi komplekt, простыня, пододеяльник va ikkita наволочка komplektlarimizdan bor. Mana сердечка li, shunaqa atirgul bargli 145 mingdan. Hozir. И ko'ylak lozimlarimiz mana штапель, slim штапель, bu oddiy qora штапель dan emas. 39 mingdan ko'ylak lozimlarimiz. Bular Izmir matosidan. Mana shu расцветка laridan bor. Kelib ko'rib tanlab olib ketishinglar mumkin. Mana 29 minglik двойка larimizdan bor. Mayka шортик lar mana 12 mingdan. Bundan soni ko'p. Ro'mollarimizni mana shularidan bor. 13 mingdan. Bir kishilik простыня, пододеяльник va наволочка so'rayotganlar uchun komplekt bambuk matosidan простыня larimiz bor mana. Детский lari ham bor. Chaqmoq McQueen, Malika Sofiya, Человек Паук deysizlarmi? Qaysidan kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Bundan tashqari mana 23 mingdan futbolka шортик 3-4 yosh o'g'il bolalarga mos, materiali лайкра, juda ham zo'r. Xitoy bilan birga bir ishlangan. Xuddi Xitoy sifati bo'yicha bemalol yuvib-yuvib kiydirishinglar mumkin. 12 minglik mana bu futbolka шортик larimizdan bor. 3-4 yoshga. Ko'k, mana серый цвета Человек Паук va qizilidan bor. Mana шортик larni qarang, 9 mingdan. Kimga narxini aytsak, birinchi beradigan savoli rostdanmi deyapti shuni. Mana material плащёвка. Bolalar mazza qilib kiyishadi. 6, 7, 8 yoshlarga tushadiganidan. Mana futbolkalar 19 mingdan, materiali juda ham zo'r. O'zimiz bolalarimizga ham har xil qilib kiydirdik mana shundan. 19 ming. Bularidan bor mana 14 mingdan. Shunaqa materiali zo'r, yumshoq hidi. Mana Человек Паук li futbolka шортик larimizdan 5-6 yosh bolalarga mos. 23 mingdan bundan ham bor. Kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. 12 minglik mana shirin ko'ylakchalarimizdan ham bor. 23 mingdan ko'ylakcha va ishtonchasi. Buni mana shu ikki xil rangidan bor. 2-3 yoshga mos mana bu futbolka shortikdan bor qizchalar uchun. Bu o'g'il bolalar uchun. Hop, buni yana bunaqa rangidan ham bor. 23 mingdan. Наволочка larimiz jufti 10 mingdan. Mana buni ikki xil rangidan, gullisidan bor. Hop, yana mana ona bola sochiqlar 79 mingdan. Ranglari juda ham chiroyli ranglar. Böyle rangini o'ziyoq odamni o'ziga tortadi. 115 mingga 50 ta sochiq. Pachkasi 115 ming, ichida 50 ta bo'ladi. Xohlovchilar man dona olaman deydiganlar uchun mana donaga ham bor. Kimga nechtadir kerak bo'lsa olishinglar mumkin. Yo'riqlarda tarqatishga, bog'chalarga juda ham zo'r. Mana матрасник larimiz bor mana. 65 mingdan va tuya ko'rpalar. Mana shunaqa katta sumkalarda tuya ko'rpalarimiz bor. Atigi 100 ming so'mdan. Bulardan bor. Kimga kerak bo'lsa murojaat qilishinglar mumkin. Yana shunaqa tayyor kiyiladigan ro'mollarimizdan mana toshsiz xohlovchilar uchun bunisidan, toshli xohlaganlar uchun bunisidan. Bambuk matosidan 12 ming so'mga shunaqa har xil mana lozimlar. Juda ham arzon narxlarda. Bulardan pachkada bor. Kimga nechta kerak bo'lsa zakaz qilaverasizlar. Bambuk kiymayman, menga HB kerak deganlar uchun mana HBsi toshli, narxi 19 mingdan, uzun lozim. Shunaqa materiali zo'r. O'rta yoshdagi ayollarimiz uchun bunaqa toshli losinalar 15 mingdan. Mana buni ham toshlari har xillari bor. Sharflar, mana kashka sharflari bozorda 20-25 mingdan sotilayotgan. 13 mingdan. Mana qizchalarga 5 minglik losinalarimizdan har xil gullardan bor. Bu yerga hozir bittasini ochib qo'yganman, har xilidan bor. Va 8 minglik losinalarimizdan ham bor. Ichki kiyimlar, mana simli, simsiz, har xilidan, hammasi Xitoy. Mana yumshoq. Yozga juda ham mos. Chashkalari yumshoq. 21 mingdan. Mana trusiklarimiz ham turli tumanlaridan bor. Narxlari esa atigi 7 ming so'mdan. Paypoqlarimiz ham bor, tapochkalar. Kimga nimadir, nechtadir kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishinglar mumkin. Optimga ham, donaga ham bir xil narxda. Donachilarga narxini qo'shib olmaymiz. Necha pul sotayotgan bo'lsak, shu narxda olishinglar mumkin. Kelib ko'rib bemalol ishonch hosil qilinglar. Manzilimiz Namangan shahar, 1-mikrorayon. Telefon raqamlarimizni pastida yozib qoldiryapmiz. Telefon qilsanglar, lokatsiya ham tashlab beraman. Hammangizni Namangan filialimizda kutamiz.